Aholi turmush darajasini oshirishda kommunal xizmat sifati juda muhim. Bu jarayonda soha faoliyatini to'g'ri tashkil etish va samaradorlikni oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Jumladan davlatimiz rahbarining 2022 yil 4-avgustda e'lon qilingan ko'p kvartirali uylarni boshqarish tizimini yanada takomillashtirish va boshqaruvchi tashkilotlarni moliyaviy sog'lomlashtirish borasidagi qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ham ko'p qavatli uylarni boshqarish sohasini takomillashtirish, xususan ko'p qavatli uylarga xizmat ko'rsatuvchi boshqaruv tashkilotlarini qo'llab-quvvatlashda muhim asos bo'ldi. Qayd etish joiz, boshqaruv servis kompaniyasi ko'p qavatli uylarda tashkil etilayotgan yangi xizmat ko'rsatish shakllaridan biri. U mohiyatan mulkdorlar shirkatining bir ko'rinishi bo'lsa-da, oldiga qo'yilgan maqsad va vazifalari ish uslubi jihatidan eski tizimdan farq qiladi. Korxona o'ziga biriktirilgan ko'p qavatli uylardagi umumiy mulkni ta'mirlash, soz holatda ishlashini nazorat qilish, uy atrofini obodonlashtirish boshqaruvning innovatsion usullarni joriy qilish kabi ishlarga mas'ul. Bu jihatdan ularni mulkdorlar shirkatiga raqobatchi deyish ham mumkin. Ammo bu raqobat har ikkala tizimning qay biri afzalligi, odamlar ishonchini oqlay olishi borasida aholining mustaqil tanlovini yuzaga keltirmoqda. Navoiy viloyatida 78912 xonadondan iborat 1873 ko'p kvartirali uylar mavjud bo'lib, ularga 58 boshqaruv tashkilotlari va yotoqxonalarga Navoiy shahar yotoqxonalaridan foydalanish boshqarmasi va Navoiy kon metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati tomonidan kommunal xizmatlar ko'rsatib kelmoqda. 2022 yilda jami 72 moliyaviy ahvoli qoniqarsiz bo'lgan shirkatlar faoliyati tugatilib, 58 yangi boshqaruv servis kompaniyalari tashkil etildi. Tajriba tariqasida har bitta viloyatda bittadan boshqaruv kompaniyasini tashkil qilish belgilangandi. Shundan kelib chiqqan holda berilgan topshiriqqa asosan viloyatimizdagi barcha uy-joy mulkdorlari shirkatlari boshqaruv kompaniyaga o'tkazildi. Xususiy uy-joy mulkdorlari shirkati faqat kommunal xizmatlar ko'rsatish bo'yicha ish olib borgan bo'lsa, hozirgi boshqaruv kompaniyalariga undan tashqari ko'plab servis xizmatlari qo'yish yo'lga qo'yildi. Navoiy Comfort City Professional boshqaruv servis kompaniyasi hududdagi 73 ko'p qavatli uyga xizmat ko'rsatadi. O'tgan vaqt mobaynida hududda kommunal xizmatlar borasida tizimli ishlar amalga oshirildi. Bunda 4326 kvartira va 10222 aholiga xizmat ko'rsatamiz. Endi boshqaruv servis kompaniyamizda hozirgi kunda qo'shimcha xizmat turlari va qo'shimcha daromad olish ketirish turlarini yaratganmiz. Bunga aholi kirish yo'laklariga o'rnatiladigan o'rindiqlarni o'zimiz yasab, o'zimiz qo'yish, aholiga yana o'sha yoqilg'i qo'yish xizmatini tashkil qilganmiz. Fuqarolarni shu bolasiga qarab turish, buni ham tashkil qilganmiz. 300 ziyod xizmat turlarimiz bor. U yana qolaversa mana shu aholiga qulaylik yaratish maqsadida aholining kirish yo'laklarini ta'mirlash va 180 ga yaqin o'rindiqlar o'rnatilgan. Kirish yo'laklari ta'mirlandi. Shu elektrni tejash bo'yicha kirish yo'laklariga tungi yoritish chiroqlari hamda shu tejash maqsadida harakat datchiklari o'rnatilmoqda hozirgi kunda. Hamda yana shu ko'p qavatli uylarimizga temir eshiklar, domofon eshiklari o'rnatilib kelyapti. Bugun zamon talabi har jabhada zamonaviy axborot kommunikatsiya vositalarini tatbiq etishni taqozo etadi. Xususan boshqaruv servis kompaniyalar faoliyatini yanada rivojlantirish, aholining kommunal xizmatlarni zamonaviy va qulay shaklda amalga oshirishini ta'minlash maqsadida Mening uyim elektron billing tizimi joriy etilgan. Endilikda ko'p kvartirali uy-joylar to'g'risidagi ma'lumotlar bazasi mazkur tizimga kiritilib boriladi va hozirda abonentlarga bu haqda tushunchalar berib kelinmoqda. Viloyatda billing tizimiga boshqaruvchi tashkilotlar boshqaruvidagi ko'p kvartirali uylardan 73.7 mingta xonadon to'g'risidagi ma'lumotlar kiritildi. Markaziy bankning Clearing Munis tizimiga jami 58 boshqaruv tashkilotlari tomonidan elektron tizimlar orqali 32.5 milliard so'm pul mablag'i kelib tushdi. Har bir xonadon egasiga raqam berilgan. Shu raqam asosida to'lagan to'lovlarni qabul qilamiz. Bundan tashqari bu umuman hozirgi onlayn tizim rivojlanganligi sababli mana uydan turib ham to'lasangiz bo'ladi. Click payme yoki boshqa to'lov tizimlari bor, elektron to'lov tizimlari. Shunga asosan uydan turib bu yoqqa kelmasdan to'lasa bo'ladi. Fuqarolarga o'sha tizimni tavsiya qilyapmiz, tushunmagan joyini o'rgatib kelmoqdamiz. Foydali tomoni va uyda turib ham vaqtini tejash maqsadida navbatga turmasdan to'lash imkoniyati mavjud bo'lganligi bizga o'sha to'lagan summasi umuman birdan ko'rinadi. Bundan tashqari o'sha aholi o'zini majburiy badaldan qancha
pul to'laganligi yoki qancha qarzdorlik borligi yoki ortiqcha to'laganligi avtomat ko'rinib turadi. Bu tizim o'sha aholi to'lagan vaqtda o'sha to'lov summalari vaqtida tushishiga va o'sha shaffof ko'rinib turishiga olib keladi va qulaylik yaratilgan. Yana bir muhim jihat, viloyatda yangi tashkil etilgan 58 ta boshqaruvchi tashkilotlar tomonidan 972 nafar yangi ish o'rinlari yaratildi. Shundan 186 nafar boshqaruvchi xodimlar, 189 nafar chilangar, 162 nafar elektrik va payvandchi, 245 nafar obodonlashtirishga mas'ul xodimlar, 190 nafar boshqa ishchilar. Bu o'z navbatida aholiga ko'rsatilayotgan xizmat turi va sifatini oshirish imkonini ham bermoqda. Sohada 20 yildan beri ishlab kelyapman. Oldin shirkat edik, shirkat vaqtida 10 kishini tashkil qilardi ishchilar soni. Hozirgi vaqtda boshqaruv kompaniya tashkil qilingandan keyin boshqaruv kompaniyasida chilangarlar, elektriklar, tom bo'yicha qurilishchilar, elektrogazosvarchilar xodimlarni tashkil qilib, bu ishchilar soni 40 tadan ziyodini tashkil qiladi. Boshqaruv kompaniyani tashkil qilgandan keyin o'sha ishchilar soniga qarab xizmat turlari oshdi, xizmat sifati ham oshdi. Ishchi xodimlarni ko'payganligi sababli aholidan tushadigan murojaatlarni tez va sifatli bajarishga yordam beradi. Bizda 24 soatlik tun-kun navbatchilik tashkil qilingan bo'lib, avariya xizmat mashinalari tashkil qilingan ishda tezroq bajarish uchun. Boshqaruv kompaniyasi ish samaradorligida albatta texnik baza muhim sanaladi. Korxona tomonidan ko'p qavatli uylardagi barcha umumiy mulkka, xususan tom qismini ta'mirlash, kirish yo'laklarini yangilash, issiqlik quvurlarini almashtirish, eshiklar va oyna romlarini o'rnatish, fasad qismi, ichki muhandislik va kommunikatsiya tarmoqlarini ta'mirlash hamda obodonlashtirish ishlari bo'yicha zarur texnika va uskunalar xarid qilingan. Kommunal xizmatlar aholi uchun eng muhim dolzarb bo'lgan sohalardan biri sanaladi. Ko'p qavatli uylarda istiqomat qiluvchilar borki, barcha kommunal xizmatlarning mukammal bo'lishini, xonadonlar va kirish yo'laklarini ta'mirlash, obodonlashtirish va boshqa servis xizmatlarini ko'rsatishda qulayliklar, zaruriy shart-sharoitlar yaratilishini istaydi. Ayni vaqtda boshqaruv servis kompaniyasi tomonidan bu jihatlarga ham alohida e'tibor qaratilgan. Boshqaruv servis kompaniyasi shirkatdan a'zolik taraflari mana shu qo'shimcha ish turlari yaratdik. Bu qo'shimcha ish turlari yaratishimiz qo'shimcha mablag'ga kelib taqaladi. Qo'shimcha mablag'lar orttirish va yaratish uchun o'zi shuni evaziga qo'shimcha mablag'larimizdan mana moddiy texnika bazamizni yaratyapmiz va qo'shimcha ish turlari kerakli mukammalakali mutaxassislarni oldik. Shu o'zimizni xalqimizga qulaylik yaratish uchun shu qo'shimcha ish turlaridan chiqadigan daromadlarni shunga jalb qilmoqdamiz hozir. Kompaniyamizda moddiy texnika bazamiz yaratilgan 250 million atrofida bunga bitta Damas, bitta Muravi, yana bitta mana shu aholiga yoqilg'i yetkazib berish mashinamiz va hokazo shu ishchilarga o'tik, yana xomashyo materiallarimiz hammasini yaratilgan. Kuz mavsumida 70 ta ko'pqavat uylarimizni hammasini yuqori tom qismi yumshoq qoplama bilan qoplangan, 100%. Kirish yo'laklarimiz 60% ta'mirlangan. Tik quvurlarimizni, temir quvurlarimizni 2000 metrini tik quvurlar, issiqlik quvurlari almashtirgan. Bunga kanalizatsiya quvurlari 800 metri qish-kuz mavsumiga tayyor holatda aholiga xizmat ko'rsatib kelmoqdamiz. Viloyatda boshqaruv servis kompaniyalari tomonidan ta'mirlash va infratuzilmani rivojlantirishga 16.6 milliard so'm mablag'lar sarflangan. Shu jumladan 11.1 milliard so'm mablag'lar doirasida 118 ta ko'p kvartirali uylar ta'mirlandi. 55 ta uyning 22 ming kvadrat metr tom qismi, 109 ta kirish yo'laklari, 85 ta uylarning fasad qismi, 92 ta uylarning yerto'la qismi ta'mirlandi hamda 212 ta kodli qulfli temir eshiklar o'rnatildi. 1.1 milliard so'm mablag' hisobiga ofis binolari ta'mirlangan. Ba'zi bir boshqaruv kompaniyalarimiz 40 dan ortiq servis xizmatlarini amalga oshirmoqda. Bundan tashqari o'sha boshqaruv kompaniya hududidagi ijtimoiy soha obyektlariga ham boshqaruv kompaniyalari xizmat ko'rsatib kelmoqda. Shuni hisobidan birgina mana shu 2022 yilda hisobiga boshqaruv kompaniyalari hisobidan 14 milliard so'mlik ta'mirlash tiklash ishlari amalga oshirildi. Endi hozirda boshqaruv kompaniya tomonidan keyingi yillardagi rejalarimiz belgilab olganmiz. Shu yilda o'zida 21 ta liftlarimiz yangi liftga almashtirildi. Kelasi yil davomida yana 50 ta liftimiz yangi liftlarga almashtiriladi.
Ben şu Navoiy şehirdeki Zarafshon birinci köp kavatlı üylerde 25 yıldan beri istikamet kılıyorum. Ben şu istikamet kılgenimizden beri bana hazır bize de komünal sahamızda köp yangilikler buldu. Bana hazır bana başkara kampanyaya ötkenlikimizden beri liftlarımız yangi buldu, turbalarımızı almıştırı berdi. Bize juda ham mamnunumuz. Yangi yangi skamikalar kuyruyordu. Bollar uyunguklar kuruluyordu. Biron bir muammomiz bo'lsa, kun-tun xizmat qiluvchi, navbatchi xizmat qiluvchilarimiz bor. Shuning uchun mana bizlar yoshlarga, ya'ni bolajonlarimizga shu liftlar bilan o'ynamaslik, tozaliklarga e'tibor berish, bolalarimizni to'g'ri tarbiya qilishimiz kerak. Eng muhimi kommunal to'lovlarimizni o'z vaqtida to'lashimiz kerak. Albatta, bugun boshqaruv kompaniyalari sifatli xizmatlari bilan odamlar ishonchiga kirib boryapti. Asosiysi, ko'p qavatli uylar obod bo'lib, aholi murojaatlari tezkor yechim topmoqda. Boshqaruv kompaniyalari faoliyatini endilikda tizimli rivojlantirish, bundan keyin hududlarda barpo etilayotgan barcha ko'p kvartirali uy-joylarda joriy etish o'z samarasini beradi.